Assalomu alaykum, hurmatli yurtdoshlar. Bugun aholi bilan murojaatlar ishlash tizimida, O'z sanoat qurilish bank tizimida 2023 yilda amalga oshirilgan ishlar xususida axborot beramiz. Mamlakatimizda tashkil qilingan xalq qabulxonalari va ushbu tizimning tashkilot hamda muassasalardagi ijrosi aholini qiynab kelayotgan masalalarni hal qilishda muhim rol o'ynamoqda. Ayniqsa, barcha darajadagi rahbarlarning joyiga chiqib xalq bilan jonli muloqot qilishi yechimini kutayotgan muammolarni tezkor hal qilishning samarali usuliga aylandi. O'tgan yil davomida O'z sanoat qurilish bank rahbariyati tomonidan 40 dan ortiq sayyor qabullar o'tkazildi. Ularda 200 ga yaqin jismoniy va yuridik shaxslarning murojaatlari ijobiy hal etildi. Bildirilgan takliflar asosida tizimdagi qator yo'nalishlar, kichik va o'rta biznesga xizmat ko'rsatish, kartalar va karta biznesi hamda onlayn xizmatlarni takomillashtirishga erishildi, yangi vazifalar belgilab olindi. Umuman 2023 yil yakunlari bo'yicha jismoniy va yuridik shaxslardan O'z sanoat qurilish bank tizimiga jami 970 ta murojaat kelib tushgan. Murojaatlarning 345 tasi ijobiy hal etilgan bo'lsa, 540 tasi bo'yicha amaldagi me'yoriy hujjatlarga asosan tushuntirish berilgan. 85 tasi qonun normalariga zid bo'lganligi sababli ko'rmasdan qoldirilgan. Hududlar kesimida oladigan bo'lsak, murojaatlarning aksariyati Toshkent shahri hissasiga to'g'ri keladi va umumiy murojaatlarning 28.3% poytaxt aholisi tomonidan yo'llangan. Shuningdek, bu ko'rsatkich Toshkent viloyati bo'yicha 11.9%, Surxondaryo viloyati bo'yicha 6.6%, Farg'ona viloyati bo'yicha 5.8% va Navoiy viloyati miqyosida 5.6% ni tashkil etadi. Murojaatlarning 244 tasida milliy valyutada kredit ajratish, 187 tasida kredit to'lovi muddatlarini uzaytirish so'ralgan. Shuningdek, 136 ta murojaatda chakana biznes masalalari, 53 ta murojaatda esa ishga joylashish bilan bog'liq masalalar o'rin olgan. Bundan tashqari, bugungi kunda bankning bosh ofisidagi ishonch telefoniga kelib tushayotgan og'zaki murojaatlarga ham tezkorlik bilan munosabat bildirib borilmoqda. Ushbu aloqa kanali orqali o'tgan yilda aholi hamda tadbirkorlik subyektlaridan O'z sanoat qurilish bank tizimiga 6400 ga yaqin murojaatlar kelib tushgan va bankning tegishli tuzilmalari tomonidan o'rganib chiqilib, tegishli javoblar yo'llangan. Azizlar, yuqorida ta'kidlanganidek, aholi murojaatlari tizimi nafaqat xalq manfaatiga xizmat qilmoqda, balki bank rivojiga ham munosib hissa qo'shmoqda. Bunda tizimda tartib-intizomga qat'iy amal qilish bankning hududiy tuzilmalarida, xususan mijozlarga xizmat ko'rsatuvchi tarmoqlarda alohida nazoratga olingan. Hisobot sanasida bankning hududiy tarmoqlarida o'tkazilgan o'rganishlar davomida jismoniy va yuridik shaxslarning murojaatlari bo'yicha ishlash sohasida 5 ta holatda kamchilik aniqlangan. Ushbu kamchiliklarga yo'l qo'ygan 3 nafar mas'ul xodimga hayfsan intizomiy jazo chorasi qo'llangan bo'lsa, 2 nafar xodimga o'rtacha oylik ish haqidan jarima jazosi qo'llangan. Tizimda bu kabi holatlarning oldini olishga qaratilgan alohida chora-tadbirlar dasturi ishlab chiqilib, amalga tatbiq qilingan. Dasturga muvofiq bank bosh ofisidagi tarkibiy tuzilmalar hamda mintaqaviy tarmoqlarda aholi murojaatlari bilan ishlash tizimiga qat'iy rioya qilinishi va bu borada javobgarlik shaxsan birinchi rahbarlar zimmasi bo'lishida qaytadan qayta ogohlantirilgan. Murojaatlar bilan ishlashni yanada yaxshilash, xususan murojaatlarda ko'tarilgan masalalarni murojaatchi bilan uchrashgan holda ko'rib chiqish, takroriy murojaatlar bo'yicha aniqlangan muammolarni batamom hal etish chorasini ko'rish, sayyor uchrashuvlarni muntazam ravishda tashkil etib borish, bu boradagi ishlar nazoratini kuchaytirish vazifalari belgilandi. Aziz yurtdoshlar, bugun sizlarga yetkazmoqchi bo'lgan axborotlarimiz shundan iborat edi. E'tiboringiz uchun rahmat.